Ekologiya masalalari bugungi kunda dunyoning eng dolzarb muammolari sifatida mingyillik rivojlanish maqsadlari va barqaror rivojlanish maqsadlariga kiritilgan. Inson faoliyati ishlab chiqarish va iste'mol qilish bilan bog'liq. Bu esa bir tomondan tabiiy resurslarga bo'lgan ehtiyoj oshib borishiga, boshqa tomondan atrof muhitga zarar yetkazilishiga olib keladi. Shu sababli 1972-yilda BMT Bosh Assambleyasining rezolyutsiyasiga binoan har yili 5-iyunda nishonlanadigan Butunjahon atrof muhitni muhofaza qilish kuni ta'sis etildi. 28 may kuni Toshkentdagi International Hotel Tashkent mehmonxonasida Eko haftalikning tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Unda Oliy Majlis Senatining Agrar, Suv xo'jaligi masalalari va Ekologiya qo'mitasi a'zosi senator Xolmurod Karimov, O'zbekiston Respublikasi Tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi raisi va BMTning bioxilma-xillikni asrash bo'yicha konvensiyasining milliy koordinatori Narimon Umarov, BMTning O'zbekistondagi doimiy vakili va BMTning taraqqiyot dasturi O'zbekistondagi doimiy vakili Stefan Prisner ishtirok etdilar. Ochilish marosimida ko'rgazma ham bo'lib o'tdi. Ko'rgazmada O'zbekiston Respublikasi Tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi va BMT taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi ekologik barqarorlikni ta'minlashga qaratilgan loyihalari taqdim etildi. BMT taraqqiyot dasturi loyihalarining maketlari energiyani tejash va muqobil energiya manbalarini ishlatish imkoniyatlarini namoyish etdi. O'zbek va rus tillarida suratga olingan videorolik va multfilm zilzila vaqtida va undan keyin harakatlanish qoidalari haqida kerakli ma'lumotlar berdi. Kuning ikinci yarmida Radisson Blue mehmonxonasida Global Ekologik jamg'armasi kichik loyihalari dasturining 5 yilligiga bag'ishlangan anjuman bo'lib o'tdi. Anjuman davomida tadbirkorlar, fermerlar, vazirlik va idoralar, diplomatik korpus vakillari va xalqaro tashkilotlar a'zolari dastur faoliyati va uning natijalari bilan tanishdilar. Fermerlar tomchilab sug'orish, pista plantatsiyalarini yaratish, dalalarni lazer yordamida rejalashtirish, quyosh issiqxonalarini qurish va boshqa texnologiyalar bo'yicha qiziqarli taqdimotlar o'tkazib, o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdilar. Yevropa Ittifoqi va Markaziy Osiyo o'rtasidagi hamkorlikni mustahkamlash maqsadida ekologik boxabarlikni oshirish loyihasi tomonidan jurnalistlar uchun O'zbekistonda suvlarni qayta ishlatishga bag'ishlangan media tur tashkil etildi. Ushbu loyiha Yevropa Ittifoqiga mansub bo'lib, Markaziy Osiyoning mintaqaviy ekologik markazi O'zbekiston Respublikasi Tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi bilan hamkorlikda amalga oshirilmoqda. Media tur Eko haftalikning juda muhim bir qismi bo'ldi, negaki ekologiya masalalarida xabardorlikni oshirish jarayonida jurnalistlar nihoyatda muhim vazifani bajarib kelmoqdalar. Tadbirda Toshkent va O'zbekistondagi turli viloyatlar bosma va elektron ommaviy axborot vositalarining vakillari ishtirok etdi. Ular Zarafshon davlat qo'riqxonasida o'simlik va hayvonot olamini asrab-avaylash bo'yicha olib borilayotgan ishlar bilan tanishdilar. JD Men va Avto O'zbekiston va Sam Avto korxonalarida esa avtomobillarni ishlab chiqarish jarayonida suvni tozalash va qayta ishlatish bo'yicha qo'llanib kelinayotgan texnologiyalar haqida ham ma'lumot oldilar. O'zinchi may kuni O'zbekiston Respublikasi Tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi va BMTning O'zbekistondagi vakolatxonasi va ommaviy axborot vositalari vakillari Andijon viloyati qishlog'ining energiya samaradorlik masalalari hisobga olingan holda qurilgan 39-sonli maktabiga tashrif buyurishdi.
Andijon viloyatida Qo'rg'ontepa tumani Toshqo'rg'on aholi punktida joylashgan maktab qurilishi BMT taraqqiyot dasturi Global Ekologik Jamg'arma Davlat arxitektura va qurilish qo'mitasining O'zbekistonda ijtimoiy binolarda energiya samaradorligini oshirish loyihasi olib borgan faoliyatning natijasi bo'ldi. Maktab qurilishida poydevor, devorning pastki qismi, chordoq qoplamalarida issiqlikni saqlash, bino old qismlarining ventilyatsiya tizimlari, issiqlikni aks ettiruvchi ekranlar va boshqa texnologiyalar qo'llanilgan. Uchinchi iyun kuni Navoiy viloyatida atrof muhitni muhofaza qilish va barqaror rivojlanish mavzusida forum bo'lib o'tdi. Tadbirning ochilish marosimida tabiatshunoslik fakultetining talabalari tomonidan ko'rgazmalar va sahna ko'rinishlari namoyish etildi. Forum davomida o'rin olgan sanoat oqova suvlarini biologik tozalash usullarini takomillashtirish loyihasi hamda tomchilab sug'orish va parrandalar go'ngidan biogaz ishlab chiqarish texnologiyalarining taqdimotlari qatnashchilarda katta qiziqish uyg'otdi. Dördüncü iyun kuni Qashqadaryo viloyatida Oralovul shaharchasi yaqinida joylashgan Ayrum kanali atrofidagi hududni tozalash va obodonlashtirish bo'yicha ekologik aksiya o'tkazildi. Oralovulda O'zbekistonda iqlimiy xavflarni boshqarish loyihasi tomonidan suvni taqsimlash inshooti qurilgan bo'lib, uning yordamida qishloq ahli tomorqa uchastkalariga sug'orish suvi yetkaziladi. Obodonlashtirish aksiyasidan so'ng bu yerda Qarshi muhandislik iqtisodiyot instituti atrof muhitni muhofaza qilish va ekologiya kafedrasi qoshida tashkil etilayotgan iqlimiy xavflarni boshqarish bo'yicha resurs axborot markazining ochilishi bo'lib o'tdi. Shuningdek, Eko haftalik doirasida O'zbekistonda ijtimoiy binolarda energiya samaradorligini oshirish loyihasi tomonidan energiyani tejashga oid 500 plakat Toshkent jamoat transportlarida joylashtirildi va Toshkent radio kanalida viktorina o'tkazildi. На нашем радио проводится викторина. Об этом мы оповещали вас заранее. Сейчас есть один дозвонившийся к нам. Первый вопрос. Во сколько раз энергосберегающие лампы могут снизить энергопотребление в квартире? Большое спасибо. Оставьте ваши контактные телефоны у нас в студии. Мы обязательно вам перезвоним. Спасибо. Beshinchi iyun Butunjahon atrof muhiti muhofazasi kunida G'afur G'ulom istirohat bog'ida Eko haftalikning yopilish marosimi bo'lib o'tdi. Tadbirda Barkamol avlod bolalar ijodiyot markazlarida tahsil olayotgan bolalar ishtirokidagi konsert dasturi, asfaltga rasm chizish tanlovi va tasviriy san'at, dizayn, tikish va bichish bo'yicha master-klasslar o'rin oldi. Yopilish marosimida O'zbekiston Respublikasi tabiatni muhofaza qilish davlat qo'mitasi raisi va BMTning bioxilma-xillikni asrash bo'yicha konvensiyasining milliy koordinatori Narimon Umarov va BMT taraqqiyot dasturining O'zbekistondagi doimiy vakilining o'rinbosari Yako Silierslar so'zga chiqishdi.